Qindan tanishib olamiz. Aynan yurtimizda Qoq markazida joylashgan Toshkent City saylgohida markaziy sahnada mana shu yuzma-yuz face to face marosimi bo'lib o'tmoqda va keling mana shu jarayon boshlanmoqda. Demak, dastlabki jang ishtirokchilari Ismoiljon Xoliqov yurtdoshimiz o'rta vazn toifasi 63 kilogrammgacha bo'lgan va mana shu vazn toifasida u o'z debyutini o'tkazmoqda. 2002-yilning 17-may sanasi tavallud topgan Andijon viloyatidan Paxtaobod tumanidan rekord yana bir bor aytaman, professional ringdagi o'z debyutini o'tkazadigan bokschimiz. Bizga har holda berilgan ma'lumotlarga ko'ra 1 metr 71 santimetr bo'yining balandligi. Bugun vazn o'lchash marosimida olamiz, qadrli do'stlar. Va uning raqibi Farg'ona viloyati tashrif buyurgan bokschilar ham yo'q emas. Demak, kechaning ikkinchi jangi ishtirokchilari bu ikkinchi o'rta vazn yilda tavallud topgan qadrli do'stlar, rekordi 15-7 va uning raqibi yurtdoshimiz professional ringdagi o'z debyutini o'tkazayotgan bokschi Botirjon Zokirov. Unda ham bo'yi balandligi 1 metr 70 santimetr. Bu borada tenglik. 2002 yilning bo'lishadi albatta professional ringda mana shu jarayonning o'zi raqibga ruhiy bosim Gruziyalik Merab Turkadze nokaut bilan yakunlangan uning rekordida bitta durang ham bor.
Переходим к следующей паре. Встречаем бойца, гостя из Беларуси. Дмитрий Атроха. Ва Беларусьтан, keladigan ko'rinadi. Ha, mana shunday ma'lumot bor edi. Uning raqibi esa bizga yaxshi tanish, bevosita havaskor. Asosiy jangi. Saydotsa. Первый номер рейтинга Танзании. Чемпион Танзании по боксу среди профессионалов. Чемпион африканского содружества, боец у которого 13 побед, 10 нокаутом, 3 поражения. Из Танзании Салиму, а.к.а. MPG. Asosiy qahramoni. Yeah.
yapti. To'g'ri kelmas ekan. Nigohim to'g'ri kelmayapti deya chiqib keta qoldi. Yo'q. Boshqa chiroq yo'l qildi. Qarsay. Yo'q dedi, senga dedi Salimo Jengo. Ha mana endi nigohlar bir-biriga to'qnash kelmoqda.